Klaster tizimi yurtimiz qishloq xo'jaligida tub burilish yasamoqda. Ushbu innovatsion usulning afzalliklari Quyi Chirchiq tumanidagi TCT klasteri misolida ko'zga yaqqol tashlanadi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan Quyi Chirchiq tumanida ishga tushgan Tashkent Cotton Textile Klaster mas'uliyati cheklangan jamiyati klaster usulida faoliyat yuritishga ixtisoslashgan ilk ishlab chiqarish korxonasi hisoblanadi. Korxona 2018 yil 1 dekabrdagi Toshkent viloyatining Quyi Chirchiq tumanida zamonaviy agrosanoat klasterini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi Vazirlar Mahkamasi qaroriga asosan tashkil etilgan. Klaster faoliyatini ommaga yaqindan tanishtirish maqsadida ommaviy axborot vositalari uchun tashkil etilgan press-tur jamiyat faoliyati haqida keng ma'lumot berildi. Shuningdek, yig'ilganlar bu yerda klaster zanjirining o'ziga xosliklari, xomashyodan tayyor mahsulot holiga kelgunga qadar bo'lgan jarayonlar bilan tanishdilar. Jurnalistlar dastlab sholi zavodini ko'zdan kechirishdi. Mazkur korxonada klaster usulida sholi yetishtirish, saqlash va qayta ishlashning to'liq sanoati yaratilgan. Natijada shu paytgacha asosan qo'l kuchi va qo'lbola uskunalardan foydalanib kelingan sholichilik tarmog'i sanoatlashtirildi. Bunda investor tomonidan umumiy qiymati 25 milliard so'mlik loyiha amalga oshirilib, sholini qayta ishlash va saqlash majmuasi bunyod etilgani ayni muddao bo'ldi. Yer hajmini kengaytirib, sholini imkon qadar hosildorligini oshirishga qaratganmiz. Mana bugunga kelib, masalan 19 yilda o'rtacha hosildorlik 30 sentr bo'lgan bo'lsa, bugunga kelib biz 70-75 sentrga ko'targanmiz. Umumiy sholini hosildorligi jamiyat tomonidan asosiy 4 ta nav guruch ishlab chiqariladi. O'zbekistonda talabga ega lazurni, alanga, nukus va guliston navlari. Jamiyatimizda to'liq qayta ishlash zanjiri amalga oshirilgan. Bu degani sholini o'zimiz yetishtiramiz, o'zimiz zaxiraga olamiz, o'zimiz qayta ishlab iste'molchiga chiqaramiz. Hozirgi kunda asosiy bir mijozlarimizdan biri bu ko'p tarmoqli savdo markazlari. Bularning ichida Korzinka, Havas magazinlari etib o'tsa bo'ladi. Hozirda jamiyatda 400 ga nafar ishchi o'rin ochilgan, to'liq ishchilar ish bilan band qilingan. Tumanning Surun mahallasi hududidagi qarovsiz bo'lib qolgan hududda tashkil etilgan majmuaning umumiy maydoni 6 gektarga teng. U o'zida xirmon maydoni, umumiy sig'imi 15 ming tonnalik, ikkita yopiq ombor, sholini tozalash va quritish sexi hamda sholini qayta ishlash zavodini o'zida birlashtirgan. Klaster tomonidan 2.5 ming gektardan ortiq maydonda sholi parvarishlanib, olingan hosil shu yerning o'zida qayta ishlanadi. Sholini qayta ishlash tizimi Turkiyaning Yashar Makina kompaniyasidan keltirilgan eng so'nggi rusumdagi uskuna va dastgohlar bilan jihozlangan. Tizim bir mavsumning o'zida 40 ming tonna mahsulotni qayta ishlash quvvatiga ega. 5 million dollar miqdorida investitsiya kiritilgan. 5 million dollar ichida bu 2 million dollar investitsiya kiritilgan evaziga zamonaviy Turkiyadan olib kelingan sholni qayta ishlash liniyasi Yashar Makina firmasi tomonidan ishlab chiqarilgan. Ushbu liniya yiliga 40 ming tonna sholni qayta ishlash kuchiga ega. Hozirda bizani sholi klasteriga ajratilgan yer miqdori chegaralangan sababli yillik biz 20 ming tonna sholini o'zimiz yetishtirishga quvvatimizga egamiz. Kelgusida rejalarimiz bu yanada chuqur qayta ishlab butunlay chiqindilardan voz kechish. Bularning ichida 23-24 yilga reja qilganmiz sholidan chiqqan mahsulotdan guruch uni, guruch kraxmalini va chiqindidan qayta ishlash har xil yo'nalishdagi maishiy mahsulotlarni ishlab chiqarish. Zavodda 4 ta liniyali sholini tozalash va quritish sexi bo'lib, ularning har birida bir smenada 120 tonnagacha sholini quritish mumkin. Shuningdek, zamonaviy asbob-uskunalar bilan jihozlangan laboratoriya faoliyati yo'lga qo'yilgan bo'lib, unda sholining namligi tekshiriladi. Shu bilan birga quritish va qayta ishlash, jumladan guruch mahsulotlarining sifat ko'rsatkichlarini doimiy nazorat qilish jarayonlari ham mana shu bo'limda amalga oshiriladi. Media turning keyingi manzili paxta dalasi bo'ldi. TCT Agro klasterida dastlabki paytda faqat paxta yetishtirilgan bo'lsa 2020 yildan g'allachilik ham yo'lga qo'yildi. Joriy yilda 13 400 gektarda g'alla parvarishlanib, jami 54 ming tonnadan ortiq sarri don o'rib, yanchib olindi. 11 461 gektar maydonda paxta hosilini yig'ib terib olish uchun zamonaviy texnikalar kuchidan foydalanilmoqda. Bu mavsum yakunlari bo'yicha 45 850 tonna paxta xomashyosi yig'ishtirib olinishi, o'rtacha hosildorlik esa gektariga 40 sentnerdan ortishi kutilyapti. TCT klasterida joriy yilda 11 461 gektar maydonda paxta parvarishlanib, bugungi kunda terib olinyapti. Mana ko'rib turganlarisek, buning uchun qo'l terimidan tashqari 25 ta yuqori unumli kes kombaynlari va 50 ta o'zimizda mahalliy ishlab chiqarilgan o'sha MX terim
mashinalari jalb qilingan. Klaster tashkil qilingandan keyin dastlab tuproq tahlilini olib, undagi demak fosfor kaliy zaxirasini o'rgandik. Ko'rilganda ma'lum bo'ldiki, demak tahlil natijasida fosfor bilan ham kaliy bilan ham juda ham kam, aksariyat maydon kam yoki juda ham kam ta'minlanganlik darajasida. Demak, bu yerda albatta almashlab ekish bilan birgalikda fosforli kaliyni maqsadli solish kerakligini bilib oldikda va har yili mana shudgor ostiga fosforli o'g'itning ilmga tayangan holda 70% ni, kaliyni 50% ni solib, undan keyin shudgor qilyapmiz. Tuproq unumdorligini oshirish yo'nalishida o'sha g'alladan keyin oraliq ekinlar, dukakli ekinlar, ya'ni mosh, loviya ekilib, shu dalani ham yarimna ko'p ko'rib turganlarsiz, g'alladan keyin mana mosh ekilgan, bu moshlar ham o'sha brigadaga berilgan. Brigadaga qanday berib, mehnatiga yarasha o'zini oladi, ma'lum foizda, demak, planini bajaradi, qolgani o'ziga. O'sha brigada ishchilariga taqsimlanib olinyapti. Shuni evaziga tuproq unumdorligimiz ham yaxshilanib boryapti. Taqqoslash uchun fermer xo'jaligi davrida, aniqrog'i 2018-yilda o'rtacha hosildorlik 13054 tonnani, yalpi hosil esa 11.8 sentnerni tashkil etgan. Klasterning maqsadi nima? Klaster albatta yetishtirib, avvalgidek chetga faqat xomashyo sotish emas. Sherda qayta ishlanib, ip kalava birinchi bosqichda, keyin material, jinsi mahsulotlarini qilib chetga sotish. To'g'rimi? Mana shu yo'nalishda albatta Quyichirchiqda mana Ming Chinor hududimiz bor. 40 gektarlik maydonda juda katta tekstilni fabrikasi qurilyapti. Noyabr dekabr oyida birinchi bosqichi ishga tushadi, ya'ni birinchi bosqichda o'sha ip kalava qilish. O'zimiz yetishgan paxtani endi hech qachon tolani chetkasi sotilmaydi. Boshqa o'zimiz yetishilgan mahsulotni o'zimiz ip kalava qilib, tayyor yarim mahsulot qilib sotish rejalashgan. Buning uchun birinchi bosqichda tekstilni fabrikada 1.5 ming kishi ishga jalb qilinadi. Umuman mana 2-3 yildan keyin 25-yilga borib to'liq bu ishga olinganda 4.5 ming 5 ming kishi ish bilan ta'minlanadi. Korxona rahbarlari tomonidan jurnalist va blogerlarga bugungi kunda tayyor to'qimachilik va tikuv mahsulotlari ishlab chiqarish bo'yicha yirik investitsiya loyihasi amalga oshirilayotgan korxona haqida ma'lumotlar berishdi. Qiymati 140 million yevroga teng ushbu loyiha doirasida Tashkent Cotton Textile Clusteri mas'uliyati cheklangan jamiyatining birinchi bosqichini bunyod etish ishlari deyarli yakunlanmoqda. Korxonaning asosiy maqsadi shu Quyichirchiq tumanida yetishtirilayotgan paxta tolasini to'liq qayta ishlashdan iborat. 5 ta ishlab chiqarish fabrikalarini jamlanadi. Bunda yuguruv fabrikasi, mato ishlab chiqarish fabrikasi, bo'yash fabrikasi, ishlov berish fabrikasi va tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish uchun tikuvchilik fabrikalari. To'liq quvvatda ishga tushganimizdan keyin yangi yaratiladigan ishchi o'rinlari soni 4610 tadan oshiqroq bo'ladi. Hozir birinchi bosqichimiz ip kalava ishlab chiqarish fabrikamizni qurilish bosqichini yakunlash arafasidamiz. Ishlab chiqariladigan mahsulotlarimizni yaxshi jihati bugungi kunda O'zbekistondagi bor ip kalava ishlab chiqarish quvvatlaridan farqli jihati biz tola bilan boshqa sintetik tolalarni ham aralashtirib mahsulot chiqarish imkoniyatiga egamiz. Bundan tashqari ip kalavani raqamiga qarab 20-25 xil assortimentdagi ip kalavalarni ishlab chiqaramiz. Keyingi bosqichlarimizda bu ip kalavani to'liq qayta ishlab tayyor mahsulotgacha olib borishimiz kerak. Umumiy hududimiz 41.2 gektar maydondan iborat. Ushbu bo'lim ip yegirish, bo'yash, to'qimachilik, pardozlash va tikuvchilik fabrikalaridan iborat bo'lishi rejalashtirilgan. Bu yerda yiliga 20 ming tonnadan ortiq mato va 65 million dona tayyor trikotaj mahsulotlari ishlab chiqariladi. Tayyorlangan mahsulotlarning 80%ini mustaqil davlatlar hamdo'stligi hamda Yevropa davlatlariga eksport qilish ko'zlangan. Xalqaro sertifikatsiyalar hozirgi asosiy ishlab turgan eng muhim jihat bu Better Cotton Initiative, Global Organic Textile Standard, ya'ni kim xalqaro standartlarni talablariga javob beradigan mahsulot. Shuningdek, atrof muhitga, ekologiyaga ta'sirini minimallashtirish va ekologik toza organik mahsulotlarga qarab harakatlanishimiz shart. Ya'ni kim Yevropa bozoriga, dunyo bozoriga chiqadigan bo'lsak, ishlab chiqarayotgan mahsulotimiz, ishlab chiqarishda ishchilar uchun yaratayotgan sharoitimiz, bu mahsulot uchun kerak bo'ladigan asosiy mahsulot paxtani yetishtirishdagi munosabatimizni to'g'ri tashkillashtirishimiz shart. Aynan shu yo'nalishlarda hozir ish olib boryapmiz.
Germaniyadan yana bir ikkita mutaxassislarimiz marketing yo'nalishida, dizayn yo'nalishida ko'p mutaxassislar kelib ketishdi. Albatta, mahsulotni kamida 70-85% ini eksport qilishimiz kerak, eksport tushumini ko'paytirishimiz va loyihani keyingi bosqichlarini amalga oshirish ko'zda tutilgan. To'qimachilik va tikuv mahsulotlari ishlab chiqarish loyihasi yakuni bo'yicha jami 4610 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Hozirgi paytda korxonaga Germaniyadan keltirilgan eng so'nggi rusumdagi ip yigirish asbob-uskunalari va boshqa dastgohlar o'rnatilmoqda. İp kalava ishlab chiqarish fabrikamizda asbob-uskunalari uchun Germaniyani Truschler, Saurer kompaniyalari bilan import shartnomalari imzolangan bo'lib, bugungi kunda 70% dan oshiqroq asbob-uskunalarimiz Quyichirchiqqa yetib keldi va germaniyalik mutaxassislar bilan hozir asbob-uskunalarni montaj jarayonlarini boshlaganmiz. Fabrikani ham ikkita qismdan iborat. Bir qismi bu yilni mana shu joriy yilni oxirigacha ishga tushirish mo'ljallangan. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan keng quloch yozgan klaster usuli nafaqat iqtisodiy, balki ijtimoiy ahamiyati ham yuqori bo'lgan innovatsion usuldir. Buni Quyichirchiq tumanida qad rostlagan tashkilot tajribasi yaqqol tasdiqlaydi. Gap shundaki, bu yerda klaster usuli joriy etilgunga qadar fermer xo'jaligi faoliyat yuritgan. Ular tomonidan 2018 yilda 38215 tonna g'alla hosili gektariga o'rta hosildorlik 23.8 sentner olingan. Bundan tashqari tuman bo'yicha 4243 tonna sholi olinib, 2743 tonna baliq mahsulotlari yetishtirilgan. Klaster usuli yo'lga qo'yilgach, hosildorlik oshgan. Masalan, bu yil sholichilikda yalpi hosil qariyb 14 tonnaga yetishi, aholi dasturxoniga 5000 tonnaga yaqin baliq yetkazib berilishi kutilyapti. Endi klasterning ijtimoiy ahamiyati haqida to'xtalsak, fermer xo'jaliklarida tuman bo'yicha jami 1698 nafar ishchi mehnat qilgan. Shulardan 398 nafari baliqchilik xo'jaligida ishlaydigan xodimlar bo'lgan. Klaster qishloq aholisi bandligini ta'minlash, ularning turmush sharoitini yaxshilash, hudud iqtisodiyotini rivojlantirishda asosiy drayverga aylandi.